Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Ozishda zanjabil va karam. Zanjabil tarkibidagi efir moylari oshqozon suyuqlik ishlab chiqarishini va ovqat hazm qilishini yaxshilaydi. Bu esa organizmning yog'larni parchalashga ko'proq energiya sarflanishini ta'minlaydi. Zanjabil terining holatini yaxshilashga ham yordam beradi. Karamning ozishda foydasi juda katta. Uning tarkibi ozuqa tolalarga boy. Bu organizmdagi ortiqcha narsalarni chiqarib tashlashga yordam beradi. Karamning kaloriyasi juda pastligi sababli qo'rqmasdan xohlagancha iste'mol qilish mumkin. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va izohlar qoldiring. Salomat bo'ling.